Birinci mavzuyumuz Would you like? Bas demiyor mu? Pıçır pıçır gaplaşmasından eşitamiz. Ama dostga qaraymiz, bolalar. Şarkı şu zerikmeyemsem bu kocanım. Bir maymun payma alıp gelelik mi? Kar baba, kar baba. Would you like? Would you like thing? Do you want ke? Do you want? Qanaqa vaziyatda ishlatamiz? Eh, siz yosh ketdi. Men aytaman. To offer somebody to ask the intention. Ko'p gaplashyapsizlar, xushlamadingiz. Intention. Ah? Offer taklif qilish degani. Kimgadir nimadir taklif qilish, nima maqsadda? Ularni istak xohishini bilish maqsadida. Misol uchun, sen borib devorga kalla qo'yish xohlaysanmi? Nima kalla qo'yasizlar borganmiz? Dars qilmaysizlar-da, chunki. Yoki sen chiqib tashqariga qorong'i xohlaysanmi? Men savol so'rayapman, nima taklif qilyapman sizga? Sizni istak xohishingiz bo'lish uchun. Sen IELTS'dan yeta olishni xohlaysanmi? Unda biz ham uchun keldik. Tushunyapsizlar-a? Kim yo'q dedi? Would you like to play snowball with your groupmates? Sen guruhdoshlaring bilan qor bo'ron o'ynashni xohlaysanmi degan. Yoki would you like to come to the party? Sen bazimga kelishni xohlaysanmi degan. Yoki would you like would you like to phone to your girlfriend? Sen girlfriendinge telefon qilishi xohlay durmi sen degan. Ha, yoqtishdi vallohi. Ha, yoqmay ketsin. Xuddi mana shu would you like o'rniga do you want to chat desam bo'ladi. Do you want to phone to your girlfriend? Okay. Do you want to get something? Okay. Do you want to receive a gift from Santa Claus? Santa Claus'dan sovg'a olishni xohlaysanmi? Ikkalasi bir xil kontekstda, bir xil ma'noda ketaveradi. Faqat nima farqi bor? Qarang. Do you like bor? I would you like bor? Would you like this? Siz kimgadir nimadir narsani to'g'ridan to'g'ri taklif qilib, o'shani bermoqchisiz. Would you like a cup of coffee desam, men sizga kofe demoq kimoqchiman hozir. Do you like coffee desam, sen kofeni yaxshi ko'rasanmi deb sizga kofe haqida fikringizni so'rayman. Tepdimmi? Do you like bo'lsa, biror odam menmi? Xo'p. Ketdimmi? Davay, qaraylar. Bud na bud budgar, bud poliz na bud chudgar bud. Buni farqiga tushundikmi yo'q mana? Tushundik-a? Misol aytdim shekilli. Yozman beraman mana. Do you like ebi? Shermenda. Do you like apples desam? Bu shermeysan, olmalarni yaxshi ko'rasanmi degan. Olma haqida siz fikringizni so'ramoqchiman. Would you like apple? An apple desam mana. Would you like an apple desam?
olma ishi xolisam hozir shuncha endi olma borsang hech qarib beraman degan. Nimada? Would you like that? Do you like that? Shuncha sana olma haqida fikring so'rayman. Madaraqa? Tushunyapsanmi? Tepdimi yo'mi? Tirsmi? Qarayman sizlarga. Hurmat qimmatingizning chek chegarasi yo'q. Birinchi, ikkinchi holat bo'ladi. Xo'p, bitta yangilik bor, bolalar. Aytmay qo'yaver. Xo'p, dars tugasin keyin aytaman. Eslatasizlar dars oxirida. Eslatasizlar, eslatasizlar. There is the one. Nima menda? Innovativ odamman. Bir xillik yoqtirmayman. Nima bilan yangilik qilib turgim keladi har zamon. Men har zeriksam bitta uchinchi prezenter ochaman. Yo'qmi, qamas qarlashdim bolalar. Uchimni sentri сразу ham tavakkal qilib ochib bo'lmaydi. Uchimni sentri ochishga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta narsa kerak. Nimalar bilasizlar? Nimalar bilasizlar? Bilmaysizlar, qayerdan bilasizlar? Yo'q, boshqa narsa yangilik emas. Top teng bittasini yana bittasi bor. Sizlar. O'yla, ko'rmayman shu bola xursand bo'ladimi, xafa bo'ladimi? Nima? Yo'q. Nima xafa bo'lsan? Prosto olib keldim degan maniki deganmi? Yo'q, undan boshqa narsa. Hozir 1 minut. Yo'q, shakil kelinglar. Jump tip turmasdan o'tiringlar. Tarjima qilib turinglarchi nima? There is there. Tarjimasini beginnerda o'tganmiz buni biz. Eng qizig'i. Bor degan, to'g'rimi? B, sh, ushbu, o'sha deb o'tirmanglar. Bor degan tarjimasi. There is. Birlikka singular formga ishlatamiz. There are plural ishlatamiz. Ko'plik formada there are ishlatamiz. Misol uchun there are a lot of students in our classroom who are learning English. One, they got IELTS. Xonada ko'pchilik IELTS o'qimoqchi bo'lgan ingliz tilini o'rganuvchi bachalar bor degan. Lekin there is one girl who wants to be the president of our country. Ma bitta bitta qizcha bor, kelajak prezident bo'lmoqchi ekan degan. Tushunyapsizlar? Yoki there is one boy who wants to talk to girls, say? Tushunyapsizlar? Shu yerda bitta bachcha bor, faqat qizlarga gap otib beradi degan. Qizdan nomerini so'raydi, men to'va qildim. Ha? Bu o'zi so'ramadimi, madraxa? Mushuk bo'llar, ey, nomeringizni bering deding. Mushuk bo'ldi, deyot. O'g'il bor, tan olish kerak. So'radim-da. So'radingizlar, 5-6. Oyinga aytaman, rahmat. Xursand bo'lmaysan hali. Sardor tanisan? Bil, birikta voqealar bor ekan, aytib beraman. Obbo. Ha, darsda tushatishim kerak-da, cho'zilib ketdi. Sizlar pitirlab, nimaga stulga svarka bo'lib qoldinglar-da? Sur o'sha. Tushib ketadi o'sha tepadagisini. Qaralaring. Sekin, ha, qara. Bir ma'noq. There is the runner. O'tgan zamondagi past formasi bo'ladi. Bor edi degani tarjimasi. Shamjo, dadang kelib biqin qilinglar deb ketdilar. Shu musiqa otonlar ko'paysinmi? Yaxshi ko'raman, bor. Hurmatim oshib ketadi o'shanaqa otonlarga, o'quvchilarga ham shuna. Har zamon biqin qilib turinglar dedilar. Biqinmaring bilasan? There was an issue about whether he should go to the university or not. Nima degani bo'ldi? Bu universitetga borish bormasligi to'g'risida muammo bor edi, ob-havo. Weather mi yoki degan. Ob-havo suvi edi, boshqacha emas-da u.
muammo bor edi shunaqa. Ko'plikda qaranglar. There were thousands of qaranglar. Sekin. Hozir bittalama men so'rovga o'tkazib qo'yaman bu yoniga. Men so'rab birinchi zanjirlaymiz shu yerda, keyin bittalama kim bilan zanjirlaymiz. Jim o'tirasizlar nimaga? There were thousands of visitors to the funeral of the former president. Nima degani bu? Birinchi prezidentini prezidentimizni nimasida o'lgan paytida minglab odamlar dafn marosimida kelishdimas, ko'chalarga chiqishdi. Bu ova beparasat pasaytdi. Bildi asit o'lgan ekansan, listening 8 ekan. They win bo'ladi. Koshinda they bo'ladi. O'zi ham aytsa kerak, o'zim uchun o'zimni qo'ymayman. They soldier. Were there any vacancies in our online platform last summer? O'tgan yozda bizning platformamizda bo'sh o'rinlar bormi degan? Vakansiyalar bor edimi? Javob bo'lsa, javobida yes, they were, you know, they went. Ketdi. Ikki malob. They has been. Tarjimasi bor edi, bo'ldi degan. Present perfect formada ishlatamiz. Present perfect strukturada ishlatamiz. There has been an accident in Birlashgan Street. Birlashgan ko'chasida avariya bo'ldi. Ikkita mashina bir urib balang kalla qo'ydi degan. Tushunyapsizlar? Shamshod, doska qora ko'chani o'qistiraman. O'qi vaqti bo'ldimi? Nechta uxlaysan? Bizani uyimizda ham kichkintoy nima bor-da? Qizcha bor-da. Sabr qilib turing, men gapira olay. Kichkintoy qizcha bor-da, soat 10 da uxlaydi. Nechta uxlaysan? 11. To'g'risini ayt. Yaxshi. Hali bor ekan. Ne o'zi ertachi uxlab ertachi turish kerak bola. Hamma barokat, hamma foyda o'shanda bo'ladi, hamma productivity ham o'shanda bo'ladi. Menga o'xshab ertalab uxlab abitda turish kerak emasda. Ertachiroq uxlanglar, ertachiroq turinglar. Darsni kim qiladi, to'g'rimi? Darsni qilib, dars uxlab keyin uxlanglar. Hamma darsni qilib keyin uxlanglar. Darsni uxlab keyin uxlanglar. Qanday? Tushdami? They fantasyorov ketdilar. They has been there has been an argument in the class. Sınıfda kim uyqusi kelyapti? Nima gaplashyapsizlar? Mana tushunib turibman. Buni berib tashlayaptimi? Demak, keyingi safar naroq o'tirasiz. Bu yerda dars bo'ladi. Ko'rayaptimi do'stlar? Shuruv.
Derste ne böyle? Argument mi? Tartışıyor da yanında. Derste tartışıyor bu teşer de yanında. Üçüncü. Üçüncü yıl en bir oyun. Üçüncü halat. They will be. Tercümesi. Var böyledi. Var böyledi. Oy bulayım. Kendim. Yana bir yakılış mı? Kızırlı basamız ne gülüyor? Ki o kit yaptı mı uza? Kim aslan şu dili sonkala yaptı mı? Var var. Ki yugurum abi yakka. Kut mu abi yakka? Var bu. Kutu ki bilmedi kendi. Ben dersim keşke çözüm yetişim. Yoqding? Yoqding, yoqding degan qo'shiq bo'ladi. Bor bu. Eshitganmisizlar? Yo'q. Eshitmaganmisizlar? Qo'shiq eshitmasangizlar. Kelasi zamonda bor bo'ladi. Kelajakda bizani 5 ta farzandimiz bo'ladi. Rekord, Ginnes rekordini yangilaymiz. Yoki kelajakda bizi 15'te uçerimde sentramız, 30'da nümayemiz, xüsusi mektabımız ve 5'te üniversitetimiz bölgede. Markada yapıyordu. Neki, Amerika'ya var bir toçamız, Avrupa'da var 5 toçamız, Antarktida'da bir toçamız, seçimi oluruz yani. O kayaklar için bir tonu toçamız. Ha? Kendi nümayemiz boramız. Mars'ta doğru. Kendi nümayemiz, bundan kendi. Ha? O ayından kendi, sekansdan bak. Egallab ketib turamiz. Mana shunaqa vaziyatlarda ishlatib ishlasanglar bo'ladi. Nima? Gaplash. They will be qaranglar. They will be 10 ranks of Qushkul Academy nechi yildan keyin? After 10 years deyilmaydi. 10 yildan keyin bizani o'shda 10 ta filialimiz bo'ladi. Da. Inkorada there won't be bo'ladi. Questionda will there be bo'ladi. There won't be. Okay. Will question. Will there be? There won't be any difficulties. Any difficulties. What should my mother be in Canada? For all that. Will there be a lot of cars in your raging parking? Something the motion that could be led on? Tarjimas. Kim hal? Hap. Animal akıllı. Kartejli akıllı. Kartejler kurup giyindim kasada, maşinlerden. Ferrar. Ah? Ferrar. Interesting. Sorular var mı?